Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda Baraka savdoning ashaddiy kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 26-may hafta kuniga seshanba biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'idamiz. Ya'niki dehqon akamizni xonadonidamiz. Bugun sotiladigan sizlar uchun bir bosh ola-qora o'zimizni местный порода buqasi bor ekan. Sizlarga shuni narxi bilan va bo'yi bilan Alloh qodir qilgancha yoritib beramiz. Mehnatimiz qadrlagan holda bittadan layk bosib, laykni oldida turadigan obuna tugmachalarini bosib qo'yarasizlar. Hammaga kirib kelgan Qurbon hayiti muborak bo'lsin degan holatda o'z ishimizni boshladik. Mana buqani yurishlarini ko'rib olaverasiz. Sog'liqlari o'ta joyida. Rosa bog'ma buqa ekan mana. Ko'rib baho beraverasizlar buqa. Orqalari to'rt burchak bo'laman deganlaridan. Xo'p, akalar, yosh oyliklariga keladigan bo'lsak, yoshi rosa 1 yasharga to'libdi buqamiz. Egasini o'zi aytyapti. O'zini uydagi sigirini bolasiga shu xalqqa ko'rsating uka, shu bir bosh sotiladigan buqam bor deganligi uchun sizlarga yoritib beryapmiz. Bo'ylari 1.20, narxiga keladigan bo'lsak 25 million so'm kami bor albatta. Baraka savdodanman deb aloqaga chiqsalar yanada xayriga o'tib berishadi. Mana buqani ko'rib baho beraverasizlar. O'zi mana dehqonchilik ekan akamizniki. O'zi ko'rib turibsizlar buqani. Olaqora o'zimizni местный порода buqa. 25 million so'm ozgina xayri bor. Aloqa uchun telefon nomer 97 595 95 69 nomeriga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dostavkalari kelishilgan narx ichida mutlaqo bepul. Voha tarafga tog'ni u yog'iga albatta kelishilgan holda deyapti mana. Buqani ko'rib baho beraverasiz. O'tayam zo'r buqa ekan. Mashalloh. Hoji tog'alarimiz, hoji akalarimiz bo'lsa sizlar uchun maxsus video dehqon akamizni. Dehqondan ham chiqar chiqar degan obunachilarimiz bor edi, sizlar uchun mana. Xudo xohlasa, buqa ham o'ta zo'r, egasi ham zo'r inson ekan. Ko'rib baho berasiz. Unda manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'ida bo'ldik. Sanalarimiz 2026-yil 26-may. Unda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bitta layk bosib, obuna tugmachalarini bosib qo'yaverasizlar.